Кудайберди досум Волга менен бир. Манап, эмнеге келгенсиң, Манап? Кудайберди. Сен да күтүп алган сени. Кийин алышың керек. Э, Көчкөн ака, Көчкөн ака, бери алып. Көчкөн ака, мынау КамАЗды алып келе, сорпокту. Көчкөн акадан дагы бир жака кетпең, мына КамАЗды алып келиң. Бол, жетиле чыга бер. Ооба, сон. А. Кеттик. Бля, Папан, Азыр. Ана. Марат, Кудайбердин Марат досунун Волга деген аты менен бир тайга ташады. Те тай бекен, тайды алып бер. Бекен, берет, топокту берет мына КамАЗ жакка. Арада Жеңиштин досу Мусулман 5000 сомуна салым салган палбан. Ош областынын Ноокат району. Арбын айылынын палбаны Мамат Касымовдун уулу Кудайберди палбан. Кудайберди палбанын астындагы минген ат. Арбын айылынан Марат досунун Волга деген аты менен 5000ге салым салды. Кудайберди чүдө. Жеңиштин үй бүлөсүнө, досу Мусулманга бир жакшы каалоо тилектерин айтып кал. Ассаламу алейкум. Сиздерге келген имамдар, палбандар, аксакалдар. Атабыз дагы ушул эмне тилесе, тилек максатына жетсин, өмүрү узун болсун, ушул балдары дагы ушу Кыргызстанга жараган инсандардан болсун. Ушул улакты эсен аман тынч өткөрүп ал. Трибунага алып келебиз. Трибунага алып келебиз. Азыр Кудайберди мына жөнөтүп алайын. Сайынжан, кел коебуз. Жогон болгон сорунду беребиз. Ош областынын Ноокат району, Кеңеш айыл өкмөтү, Арбын айылы. Мамат Касымовдун уулу Кудайберди палбан, астындагы минген ат. Марат досунун Волга деген аты менен. Кудайберди чүдө, эми бир каалоо тилегиңди айтып кал. Ассаламу алейкум. Сиздерге келген палбандар, аксакалдар. Атабыз дагы жакшы үмүт менен, жакшы ой менен улак берип атат 2 күндөн бери тоюн өткөрүп. Ушул ака ар дайым ден соолук болуң, өмүрүңүз узун болсун, балдарыңыздын жакшы жакшы үйлөрү болсун. Ушул эмне тилесеңиз, тилек максатыңызга жетсин. Бүгүн канчалаган палбандар келди, сол палбандардын, аксакалдардын дубасы сизге түз тийген болсун. Улан, баракалла. Жогор чүдө. Азамат. Астындагы минген ат Марат досунун Волга деген аты менен мынакей. Кимге? Сайжан. Минебиз. Тариелдин аты, Тариел аты.